Bugun mana shu hamma viloyat hokimlari nimalarga e'tibor berish kerakligini alohida aytmoqchiman. Mutasaddi tashkilot rahbarlari xalqimiz bilan muloqot davrida, mana oxirgi paytlarda mana shu ommaviy axborot vositalarida juda ko'p masalalar bo'layapti. Bu ham bir hozirgi zamonning talabi, ommaviy axborot vositalari bilan birgalikda hammamiz bir bo'lib, agar shu masalalarga alohida e'tibor qaratmas ekan biz, natijamiz bo'lmaydi. Kechagidek ishlashga bugun hech kimni haqqi yo'q. Barchangiz ko'rib bilib turibsiz. Bugun jamiyat hayotning barcha jabhalarida ochiqlik va shaffoflik ta'minlanmoqda. Yopiqlik bilan shaffoflik bo'lmay, korrupsiya bo'lib, tanish bilishlik bilan ish bo'lmaydi. U vaqtinchalik ish. Bilib turib bilmaslikka olish hozirgi siyosatimizga xiyonat. Zamon tez rivojlanmoqda, xalqimizning dunyoqarashi mutlaqo o'zgarmoqda. Bu borada ayniqsa ommaviy axborot vositalari katta rol o'ynamoqda. Ular hayotiy muhim masalalarga e'tiborimizni qaratib, muammolarni hal etishda bizga ko'maklashmoqda. Demokratik jamiyatning asosiy talablaridan biri ham albatta hammamiz bilamiz shu. Matbuotni faoliyatimizni aks ettiruvchi ko'zgu deb bilishimiz shart. Afsuski, ko'p yillar davomida biz ana shu ko'zguga qarashni o'zimizga ep ko'rmaganmiz, pisand qilmaganmiz. Oqibatda haqiqiy qiyofamizni ko'ra olmay qoldik. Xalqimizga ochiq-oydin ma'lum bo'lib turgan aybu nuqsonlarimizni tan olmasdan men hammadan zo'rman deb o'zimizga bino qo'yib, kekkayib yuraverdik juda ko'p yillar. Ko'p viloyat va shahar hokimlari shuni davom etmoqchi. Mana ko'rib turibsizlar, ko'plarini ishdan olayapmiz. Kerak bo'lsa, agar mana shu xalqimizni rozi qilmay, oyog'i yerdan uzilib, xalqimizni rozi qilmay bilinglar. Bu qilmasa biz baribir hammani ishdan olishga majbur bo'lamiz. Zamon tunisini talab qilyapti. Men rahbar sifatida qanday og'ir bo'lmasin, buni chora ko'rishga tayyorman. Nima aytsangiz, xalqimizni rozi qilishimiz kerak. Bevosita xalqimiz bilan uchrashishimiz kerak. Bevosita odamlarni qabul qilishimiz kerak. 2 yil oldin tasavvur qilinglar, men ham viloyat hokim bo'lganman ko'p yillari, bosh vazir bo'lganman. Biz bunday qabul qilarmidik? Qilarmidik? Hech qachon bunday tizim bo'lmagan. Lekin endi sifat yana bir marta. Endi bilasizlarmi, madaniyat, ilm, chuqur bilim, muloqot tizim bo'lish kerak bizni muloqotlarimizda odamlarimiz bilan. Biz kechagi odamlar emasmiz 2 yil oldingi. Biz kechagi rahbarlar emasmiz endi. Dono maqol bor. Yuzin qiyshiq bo'lsa oynadan o'pkalama deydi. Buni tagida chuqur ma'no bor. O'zing agar ma'naviyating bo'lmasa, biliming bo'lmasa, oynadan nima qilasan, o'zing qiyshiq bo'lsang. Yillar davomida jamiyatimizda qanchadan-qancha illatlarning tomir otishi, muammolarning yig'ilib qolishining asosiy sabablaridan biri ham shu bo'lgani ayni haqiqat. Men bu gaplarni nima uchun aytayotganimni hammangiz yaxshi tushunib turibsiz. Bugun barcha bugundagi rahbarlarning jamoatchilik bilan, ayniqsa ommaviy axborot vositalari bilan muammola madaniyati muhim masalaga aylandi. Ayrim hollarda rahbarlar tomonidan tanqidni qabul qila bilmaslik, nima qilib bo'lsa-da yana tan olmaslikka bo'layotgan urinishlar ham ko'zga tashlanmoqda. Afsuski, ba'zi rahbarlar xalq bilan, matbuotchilar bilan muloqotda oddiy muomala madaniyati, ma'naviyatni unutib qo'yishmoqda. Ular tomonidan qilingan murojaatlarga o'z vaqtida xolis javob bermasligi ham haqli e'tirozlarga sabab bo'lmoqda. Mana shuni hamma o'tirganlar, to'rtta sektor, rayon miqyosida, shahar miqyosida, viloyat miqyosida, qo'rg'oshimda yozvanglar o'zlaringa. Qilgan hamma harakatlaringiz, bitta gaplaringiz bilan siyosatimizga xiyonat bo'layapti. O'ylab, 7 marta o'lchab, 1 marta kesishni o'rganinglar. Zamon shuni talab qilyapti. Biz endi demokratik jamiyatga o'tayapmiz. Fuqarolik jamiyatga o'tayapmiz. Mana shuni hamma bilish kerak. O'zingiz guvoh bo'lib turganingizdek, mana shu deyarli har kuni ijtimoiy tarmoqlarda qaysidir rahbarning faoliyati bilan bog'liq shov-shuvli xabar tarqalyapti. Ularda berilayotgan tanqidiy materiallarga o'z vaqtida xolis asosli munosabat bildirilmayotgani oqibatida odamlar orasida har xil fikrlar, bahs, mulozaralar yuzaga kelmoqda. Eng achinarlisi, ba'zi rahbarlar jamoatchilik o'rtasida turli ziddiyatlarga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan bunday holatlarni oldini olish o'rniga kibru havoga berilib, o'ziga bino qo'yish bilan masalani yanada qiyinlashtirmoqda. Tushunaman, har kimning o'ziga yarasha g'ururi, izzat nafsi bor. Bu
hayot bor ekan, bu nafs degan balodan biz qutulanmaymiz. Odamlar hamma narsani ko'radi. Xalqqa xizmatiga o'tdingmi? Hamma bu masalani tashashing kerak. O'tmagan bo'lsang, hozir tasha. Ertaga kech bo'ladi. Majbur bo'lamiz qonunga murojaat qilishga. Lekin rahbar shunisi bilan rahbarki, u nafaqat o'zining shani, balki davlat idorasining obro'sini ham saqlashga mas'ul ekanini unutmasligi shart. U har qanday to'siq va qiyinchiliklarga, keskin va dolzarb muammolarga duch kelmasin, vaziyatdan og'ir bosiqlik va vazminlik bilan chiqib, faqat qonunga yana bir marta qonunga asoslangan to'g'ri qaror qabul qilishi shart. Shu bilan birga har qaysi rahbar o'z mas'uliyati va javobgarligini avvalo o'z vijdoni oldida, unga ishonch bildirgan el yurt oldida chuqur anglasa, faoliyatida qat'iyatlik bilan, vazminlik, talabchanlik bilan aql zakovatni uyg'unlashtira olsa, xalqning chinakam mehri va ishonchini qozona oladi. Xoh u hukumat a'zosi bo'ladimi, vazir bo'ladimi, xoh hokim bo'ladimi yoki prokurormi, ushbu talab barchamizga, ommaviy axborot vositalari xodimlariga ham birdek tegishli. O'zimiz sezmayapmiz. Zamon o'zgaryapti, xalqimiz o'zgaryapti, O'zbekiston o'zgaryapti, dunyo eshitayapti, tan olayapti. Shunga munosib bo'lishimiz kerak. Bitta noto'g'ri qadam shuncha igna bilan quduq kazlagandek biz qilgan obro'yimizni, millatimizni, elimizni, xalqimizni shunday mashaqqat bilan bosgan yo'lini oyog'imizga kisham bo'layapti. Lekin bu odamlar biz bilan hamnafas bo'lolmaydi. Hammasi vaqtinchalik odamlar. Shuni hamma bilish kerak. Kim bo'lishdan qat'iy nazar.